Assalomu alaykum, aka. Qayerdansiz? Qayeri? Yakkabog'. Принцип ma'qul bo'ldimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? 2 kun bo'ldi gaplashib bergandingiz, tayyor aravani oldingiz, to'g'rimi? Ma'qul bo'ldimi? Chiroyli qilib berdik, a? Hamma joyi ko'rib keyin keldingiz, to'g'rimi? Mana 1.60 ga 3 metr yasab berdik. Фаркоп, установка lar, elektromontajlar bilan qilib berdik mana. Adres Samarqand, Jomboy, katta trassani ustida. Kimga shunaqa chiroyli, sifatli aravalar kerak bo'lsa, shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Наличие da 20 ta tayyor прицеп imiz bor. Заказ asosida ham taxlab beramiz. Mana bu 1.60 ga 3 metr bu ham. Bu Malibuga ketyapti. Buni qashqadaryolik akamiz Nexia taqdi buni. Malibuga, buni ham videosini chiqaramiz. Mana kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboy. Aka, hammasi чётко mi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Aka, siz qayerdan? Siz mana bu aravani kelishgandingiz, buni oldingiz, to'g'rimi? Sizga ham 1.60 ga 3 metr, to'g'rimi? Мощный, чёткий. Hamma joyi ko'rib keyin keldingiz, a? O'zim ko'chma do'kon yasayman. To'g'risi, rama juda ham baquvvat. Metall yaxshi shunaqa, to'g'risi. Ma'qul keldimi? Чёткий. Mayli.